Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Kamina Sirojiddin Yo'ldoshev UzAuto Test kanalida. Do'stlar, bugun men sizlarga va ko'pchilikka qiziq bo'layotgan Lada Largus Cross avtomobili haqida qisqacha va yaqinroq ma'lumot berib o'taman. Ha, aytgancha, kanalga agar podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangizlar, kanalga obuna bo'lib, hamda klass bosib qo'yishlaringizni so'rab qolgan bo'lardim. Qanunda biz videorolikimizni boshladik. Xo'p, qarshingizda turgan avtomobil Lada Largus Cross. Bu Cross bilan endi oddiy Largus bilan sizga farqini birinchi o'rinda tushuntirib bersam. Moshinaning uzunligi bu oddiy Largus bilan va Cross'niki bir xil ikkalasi, ya'ni 4470 mm ni tashkil qiladi. Oldi bolon bilan orqa bolonning farqi, ya'ni oldi bolon bilan orqa bolonning o'rtasidagi farq bu 2905 mm ni tashkil qiladi. Xo'p, endi oddiy Largus bilan Cross'da nima farqi? Balandligi. Oddiy Largus 1670 santimetr bo'ladi balandligi, ya'ni millimetr bo'ladi. Cross'niki 1682 santimetr, ya'ni 12 santimetr oddiy Largus'dan ko'ra Cross balandroq bo'ladi. Xo'p, endi tashqari ko'rinishi bo'yicha. Mana bu ko'rib turganlaringdek, mana bu yoqlarda nakladkalar o'rnatilgan bu Cross'da. Ya'ni paroglarning pastida polni nakladkalar ketgan plastmassavi. I boloni oddiy Largus'da 15 lik balon bo'ladi. Cross'da 16 lik balon bo'ladi. Shuning uchun ham oddiy Largus'dan ko'ra 12 santimetrga bu Cross balandroq bo'ladi. Xo'p, endi tormozni diskiga kelsak, oldida tormozni disk bu. ABS tormoz. Orqa balon, orqa tormozi, ya'ni baraban. Baraban joylashgan. Mana ko'rib turganlaringdek, tepasida mana bunday shoxlar bu. Bu oddiy Largus'da ham bo'ladi, Cross'da ham bo'ladi. Xo'p. Oldida tumanka, reshotka, farasini ko'rib turibsizlar. Endi tashqari mana bu oldi qismlarini unchalik ko'p ham tushuntirishim shart emas, chunki hamma ko'rib bilib yurgan mashina. Oddiy Largus bilan farqini aytib o'tamanki, mana shu nakladkalar bilan farq qilinadi ko'rinishi bo'yicha. I baland bu oddiy Largus'dan ko'ra. Cross balandroq bo'ladi. Xo'p. Mana ko'rib turganlaringdek, Lada Largus ko'pchilikka qiziq bo'layotgan Cross. Albatta bu Cross oddiy Largus'dan ko'ra chiroyli ko'rinadi. Zavodskiy 16 yillik balonlar bilan chiqqan mana bunday saka diskalar. Orqasida parkovka datchiklar bor. Bu yerda tumankasi, ya'ni bu yonmaydi-yu, orqadan svet yorug'li tushganda yonadi kechalari. Xo'p. Mashinaning og'irligini aytib o'tsam, mashinaning og'irligi 1 tonna 260 kg'ni tashkil qiladi. Moshinani eniga 1756 mm'ni tashkil qiladi. Endi moshinani saloni bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Xo'p. Eshikdagi ruchkalar mana bundaqa. Mana ke obshipkasi. Xo'p, o'tirib tushuntirayin. Demak, mashinani ruli balandga pastga bo'ladi. Orqa o'ziga tortganda kelmaydi mashinani ruli. Oldiga, ya'ni tippaga pastga faqatgina legrovkasi. Xo'p, endi mana bu yerda center zamok, stiklopodyomniklar. Mana bu yoqda oldiniki, zadni abogrefi, nimaniki
orqa stekloniki. Xo'p. Bakovoy o'ynala, mana bu yoqdan ligrovka bo'ladi. Jostik qo'yilgan bunga ham. Orqa stiklolarni stiklopodyomnikda blokirovkasi mana bu bo'ladi. Rushnoy. Bu yoqqa o'zlari bar qo'ygan. Mashinada ikkita bezapasni podushka bo'ladi. Airbag bu yoqda bo'ladi, mana bu yoqda bo'ladi. Xo'p, endi magnetofoni. Bluetoothli magnetofoni. 4 ta kolonka bo'ladi. Mana bu oldida bitta kolonka, bu yoqda orqa ikkita eshikda kolonka bo'ladi. Yana mana bu yoqda nimalari? Svetlari. Endi quyoshdan pana qilgich. Ya'ni eshikda hech qanaqa knopka yo'q. Hamma knopkalari mana bu yoqdan avarinka, pechkalar, ligrovka qilgich. İlk kandiyor, kanisaniyer bir yoldan koşup uçuruladı. Tumankala. Ana bir yoldan tumankalarını uçurup koşuladı. Faralayan bana şey yoldan. Signalı bana bir yolda buladı. Bana bu toçkada signalı. Hop, şimdi orkasını kursatsam. Şimdi orkasını otu kursatamız. Aytgancha sidinasini oldi sidinalarda abagrev o'rnatilgan. Mana bunaqa pada grevlar bor. Sidinalar mana bu yoqdan oldinga, orqaga keladi. Mana bu o'rtada chexol qo'yilgan ekan, hozir bunga ko'rinmaydi. Sidinani yotqizib ko'tarsa bo'ladi. Motor mana bu yoqdan ochiladi. Mana bu narsa farani pastga, tepaga ko'tarib ligrovka qilgichi mana bu yoqda bo'ladi, Larguslarniki. Xo'p, motorni ham hali ko'rsataman, ichini ko'rsatayin. Mana ochganda mana bunaqa holat. Hech qanaqa knopkalar yo'q, eshikda faqatgina mana ichkaridan yopib ochib qo'ygich bor. Xo'p, orqa sidinani, ya'ni orqa oynalarni mana bu yoqdan ko'tarib tushiriladi. Sidinasiga kelayotgan bo'lsak, katta ishlangan o'rta qatori 4 ta odam salgina siqiladi-yu, qisilib o'tiradi-yu, lekin 4 ta odam spokoyna sig'adi. Endi manaki, pashti bir qarish mani oyog'im, to есть mani tizzam shofyorni sidinasiga tegishiga farq bu. Ya'ni shuncha joy bu. Xo'p, mana ko'p yillaringda bemalol o'tirib ketsa bo'ladi. Mana bu yoqda polka qo'yilgan, ya'ni sumka, boshqa narsalar bo'lsa, mana bu yoqdan mana bu yoqqa qo'ysa bo'ladi hamma polkasini. Mana endi 3-chi qatorni ko'rsatib beraman. Sidinalar mana bu yoqdan yotqizilmadi, 2-chi qator sidina va mana bunday ko'tarib 3-chi qatorga o'tiladi. Bismillah. Xo'p. Ko'pchilik aytadiki, Larguzda 3-chi qator sidinasi bo'lmaydi deydi. Ana shu gapga men bitta izoh berib o'taman. Ana shu gapni aytayotganlar juda ham ko'p adashadi. Sababi Larguzda eng yaxshi o'tirgich joyi eng oxirgi 3-chi qatori bo'ladi. Sababi nimaga? Bu Larguzda orqa qatori 3 kishiga mo'ljallangan. Chunki yo'q, 3 kishiga emas, 2 kishiga mo'ljallangan. A bu yoqda o'rta qatorda 3 kishi o'tiradi. Orqada 2 kishi o'tiradi. Ya'ni bu orqa qatori juda ham yaxshi uxlashga mana bu uzoq yo'lga. Xo'p, endi Larguz. Hamma Larguzlar bu kuzov turi universal bo'ladi, 5 eshiklik va 7 o'rindiqli Larguz bo'ladi. 5 o'rindiqli Larguz bo'ladi. Xo'p, Crosslarda 5 o'rindiqligi bo'lmaydi. Hammasi 7 o'rindiqlik. Mana eshiklari ko'rib turganlaringda mana bunday ochiladi. Hamda sidinalar hozir ko'tardik, sidinalari mana bunday ko'targan tarzda
Bana bunda katta joy buladı. 5 kişilik misal için öyle bir maşinada bu. Öyle de 5 kişi buluyordukken olsaydı, bir malal 5 kişi oturup arkaya bagaj magaj nama kereyi bulsa sidinanı kurtarıp koyup şimdi yürüseyle bulay. Yana sidinaları oluna diyeyim, düdüyem olsun. 7 kişi buluyordukken olsa bir malal 7 kişi git orasla. Ha, bana bu orka oynaları bana bunu bir tarzda açıladı. Bana kurtturgalar indi, bana şunca açıladı. Mana ki hava aylanış için ana bir orada set keçe bu damkrat kulüç zapaskası pasta buladı maşinanın bunu gaz balonu oynatıl gene ki hazır zapaskası pasta buladı hop indi motorunu göstersek ana ki hazır uzunuzda uzunuzda indi uzbiklani içi de misal için en yakışım olsun birincisi ya etkince Amerikalarda cross Largus cross degen yozuvan bu uzunuzda bana şu işke minişke Nexia yakışı deyişedi Nexia bu bir bulsa ikincisi bu Largus buladı. Maşina 2017 yıl motoru anamında kal Renault'ski motorla tuttu. Renault'ski motor, Renault'ski podveske 2017 yıl geçe bu gandiki. Akumulyatör, hidroüsületil, 4-cü pakaline gaz koyulgan, kondisyoner, ABS, hamması, ana jündeş. Ana ki. Larga Lada Largus Cross. Dostlar, mana ki video roligimizni tugatamiz. Endi agar sizlarga video rolik yoqqan bo'lsa, like qo'yib hamda kommentariyda o'z fikringizni yozib qoldirsangiz, yana bir bor so'rab qolgan bo'lardim. Sizlar bilan Sirojiddin Yildiroz o'z Avtotest kanalida. O'ylaymanki, video rolik sizlarga yoqdi. Yangi roliklarda görüşünce hayırlı olalım.